Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari va sohaviy xizmatlar bilan hamkorlikda 2020-2021 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish hamda mahallalarda aholi turar joylarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlar, gaz va havo aralashmasining chaqnashi, fuqarolarning is gazidan zaharlanishi va boshqa noxush holatlarning oldini olish bo'yicha profilaktik ishlari tashkil etilmoqda. Jarayonlar tafsilotlari ayni paytdagi lavhamizda. Surxondaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, Termiz shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan Termiz shahrida sektorlar kesimida sohaviy xizmat vakillari bilan birgalikda Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti Termiz filiali hamda akademik litseyda o'quvchi hamda o'qituvchilarga sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlar, gaz va havo aralashmasining chaqnashi, fuqarolarning is gazdan zaharlanishi va boshqa noxush holatlarning oldini olish bo'yicha profilaktika ishlari olib borildi. Shuningdek, fuqarolarning ham xushyorliklarini oshirish maqsadida mahallalarda ham ogohlantirishlar e'lon qilindi. Raqamlarga yuzlanadigan bo'lsak, joriy yilning shu davriga qadar Surxondaryo viloyati bo'yicha is gazdan zaharlanish holati 4 tana, o'lim holati esa 3 tana tashkil etmoqda. Termiz shahrida qurilayotgan ko'p qavatli turar joy binolarida ishlayotgan quruvchi hamda ishchi xodimlarga yong'in xavfsizligi bo'yicha hamda texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilish, is gazdan zaharlanishni oldini olish borasida targ'ibot ishlarini olib borishdi. Shuningdek, aholi yashash xonadonlarida kuz-qish mavsumiga qay darajada tayyorgarlik ko'rganliklari o'rganilib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan muzokaralar olib borilib, joyida bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Har bir sektordagi korxonalar, tashkilotlar hamda aholi yashash uylarida yong'in xavfsizligini qoidalarga rioya qilishlari, is gazdan zaharlanishni oldini olish bo'yicha tushuntirishlar olib borilib kelmoqda. O'tgan 2019 yilning shu davriga qadar 405 ta yong'in sodir bo'lgan bo'lsa, olib borilayotgan targ'ibot ishlari natijasida joriy yilning buguniga qadar bu ko'rsatkich biroz bo'lsa-da pasayib, 382 tani tashkil etmoqda. Profilaktika ishlari muntazam ravishda to'xtovsiz davom ettirilmoqda. Muhimi, fuqarolar ham o'z salomatliklariga befarq bo'lmasligi hamda hushyorlikni yo'qotmasligidir. Muqaddas Panjiyeva, hudud yoshlar informatsion dasturi uchun Surxondaryodan.